Assalomu alaykum do'stlar. Kechliklar xayrli bo'lsin. Bugun men sizlarga kichikimda momam aytib bergan, o'zim bak yoqtirib anglaydigan bir chechakni aytib beray bo'lamdi. Undaqda umoqlarimning qulqi menda bo'lsin-a? Germaniya chechagi bo'ri bilan yetti o'g'laq. Burungi zamonda bir qiri o'chgan bo'lgan ekan. Uning yetti o'g'liqi bor ekan. Ular o'rmonlikdagi bir uyda yashaydi ekan. O'chga o'g'liqlarga shundoq amroq ekanki, ularni jinidimi ortiq biladi ekan. U har qitim o'chib ilib kelish uchun o'rmonlikqa minganda, "Umoq bolalarim, men o'rmonlikqa boraman. Sizlar bo'ridan ehtiyot qilinglar, ha? Yaqin atrofda bir qiri bo'ri bor. Onun bütün bədenini qap-qar tük qaplagan, yo'g'on putlari shundoq qo'rqinchli, ovozimi baq qo'pol ham bo'g'uq. U kelib ishikni qiqib qoqidek bo'lsa, hargiz ochmanglar bo'lamdi" deb tapalaydi ekan. O'g'liqlarmi: "Xotirjam bo'ling, opa, biz cho'qqim ehtiyot qilamiz" deydi ekan. O'chik ana o'z andisini qo'shnisiga davatganda, dehqon ayolchi yasinib bir chetda turgan bo'ri anglayapti. Bo'ri ixtiyorsiz o'z-o'ziga so'zlabdi: "Bek balam bo'ldi. Oxir mazzilik tomga erishadigan bo'ldim." Bo'ri o'chik ananing o'rmonlikka ketishni saqlab yuribdi. Bir kuni o'chik ana bolalarga yana shu gaplarni qayta tapilab o'rmonlikqa ketibdi. "Endi fursat keldi" deb o'ylabdi bo'ri xushalliqida qin-qiniga patmay. "Bugun qo'risqimni toza to'qlaydigan bo'ldim-da." Bo'ri o'chkining uyiga beribdi va bo'g'uq ovoz bilan: "Umoq o'g'loqlarim, chaqqan ishikni echinglar. Opanglar qaytib keldi. Men haminglarga yumron cho'plarni elib keldim" debdi. Bir o'g'loq buni anglab ishikni ochmoqchi bo'ldi. "To'xta, bu bo'rining ovozi ekan. Opam bo'rining ovozi nihoyatda bo'g'uq ekan-ku." Bir qari o'g'loq ishikni ochmoqchi bo'lgan o'g'loqni to'sibdi. Boshqa o'g'loqlarmi onasining gapini esiga oldi. "Ha, to'g'ri, boyagi ovoz haqiqatan qo'pol bo'g'uqkan." Shuning bilan o'g'loqlar ishikning yonida turib bo'riga debdi: "Biz ishikni ochmaymiz. Sen bizning opamiz emas. Opamizning ovozi zil, yoqimli anglanadi. Seninkidek bo'g'uq qo'pol emas. Sen bizni hargiz oldiy olmaysan. Biz sening iliq eski bo'ri ekanligingni bilib-odik. Darhol yo'qol." Bo'ri yilisining ahmoqligini ko'rib, ochiqida sakrab ketibdi. U ishikni gumburlatib uribdi. Qo'pol, bo'g'uq ovoz bilan vorqirab-chaqirab o'g'loqlarga qo'qoq sapdi. Lekin o'g'loqlar ishikni zotil ochmabdi. Bo'ri ming zo'rlik qilgani bilan ahmaydiganligini tushunib yetibdi. Shuning bilan u o'z-o'ziga hay berib: Yo'q, bundoq qilsam bo'lmaydi ekan. Men aqlimni ishlatishim kerak" deb o'ylabdi va bir oz o'ylanib, bir chorani o'ylab tepibdi. U tatliq ham yumshoq to'rt ovozni silliqlashtiradi degan gapni anglagan ekan. Bo'ri bo'lgichining uyiga berib, asal qo'shib pishirilgan to'rtdan birini o'g'irlabdi. Rost degandek, to'rtni yegandan keyin uning ovozi burunqida qo'pol, bo'g'uq chiqmaydigan bo'ldi. "Qiyni, endi qo'limga tushadigan sizlar" debdi bo'ri maydasiga mushlab qo'yib, andin oldirib tinib o'chkining uyiga beribdi. "Umoq o'g'loqlarim, chaqqan ishikni echinglar. Ananglar qaytib keldi. Men haminglarga yumron cho'plarni elib keldim" debdi bo'ri ishikni qiqib. Bu qitim bo'rining ovozi rostla o'chki onaning ovozidek anglanibdi. O'g'loqlar ishikni ochmoqchi bo'lganda, yiliqi qari o'g'loq ularni to'sibdi va gumonsirg'an holda so'rabdi: "Opa, qo'lingizni ko'rib boqsak bo'lamdi?"
Böre qap-qara tük basqan aldı putunu sunupdu. Oğlaqlar bunu körüpla ahvalını düşünüp yetipdi. Öyle vahşi böre yeni köptü de. Abimizden mundaq qara qolu yok. Sen börekensen. Dep vaqirapdı qara oğlaq. Eşeşni. Qeri böre yeni boğuq avaz bilan to'lab ketibdi. Oshmaymiz. Oshmaymiz. Oshmaymiz dedik, oshmaymiz. Chaqqan yo'q qol bu yerdan. Oğlaqlar birdek ovozda to'labdi. Böre yana ishni aplashtirolmabdi. U bo'lg'ich ustamning yeniga berib, "Putum yorlanib qoldi. Putumga ozroq shilim surkab qo'ying." debdi. Bo'lg'ich ustam shilim surkab qo'yibdi. Ondan böre tugmanchining qishig'i berib, "Putumga ozroq un sepib qo'ying" debdi. Tugmanchi, "Bu böre bir kimni aldamoqchi bo'lib yetibdi-da" deb o'ylab, uning deganini qilmabdi. "Sepmasang seni yevitaman" debdi böre. Tugmanchi qo'rqqandan uning putini aqartib qo'yibdi. "Buni vajjazman, ularni oldi olayman" debdi böre mag'rurlangan holda. Böre degan ablah endi 3-chi qitim o'g'loqlarning ishiga kelib, eshikqa qipdi. "Omaq o'g'loqlarim, chaqqan eshikni echinglar. Ananglar qaytib keldi. O'rmonliqdan har biringlarga yumron chop olg'ash keldim." Bu ovoz o'chki onaning ovozi bilan o'pma o'xshashgan. Ammo o'g'loqlar yanada vaqirishibdi. "Avval bizga qo'lingni ko'rsatib boqa. Sening mehribon onamiz ekanliging yoki emasligingni ko'rib boqayli." Böre darhol oppoq qo'lini derazadan so'zib kirgizibdi. O'g'loqlar xotirjam bo'lib, darhol eshikni echibdi. Biroq uyga kim kiribdi demamsiz? Yiliqi börening o'zi og'zini yo'g'on ochqunicha itilib kiribdi. Bichar o'g'loqlar qo'rqqandan taraf-tarafga qechib, yoshirinishga boshlabdi. Birinchisi jo'zining tagiga, ikkinchisi karvatning ostiga, uchinchisi mashning ichiga, to'rtinchisi oshxonaga, beshinchisi shkafning ichiga, oltinchisi qo'misivatning ichiga, yettinchisi tiklama soatning ichiga yoshirinibdi. Biroq böre ularning oltisini tepib olib, bir-birlab yutib etibdi. U faqat soatning ichiga yoshirinib olgan qora o'g'loqni topolmabdi. Qo'rsiqi to'yib to'mpiyib ketgan böre bir daraxtning tuyiga kelib, cho'plikda yetib uxlabdi. Uzoq o'tmay o'shga ona o'rmonliqdan qaytib keldi. Qarasa, ishlar boshqacha turg'udek. Ishik hanqirg'ay ochiq, uydagi jo'z o'rindiqlar o'ngtay-to'ngtay bo'lib ketgan. Tanglar yerilgan, yotgan ko'rpa yostiq tagilar yerda yotgan. Ahvol cho'toq. O'chki onaning o'pkisi og'ziga kaplashgandek dam ololmay qoldi. O'chki ona 7 bolasini izlabdi, lekin hech yerdan topolmabdi. Ularning ismini atab bir-birlab chaqiribdi, ammo javob anglatmabdi. Oxirida kendisining ismini chaqirgan ekan. "Jinim opa, men soatning ichida" degan ovoz anglanibdi. Arqadan tiklama soatning eshigi ochilib, ichidan qari o'g'loq yugurib chiqibdi. "Opa, jinim opa, aqochilarimning hammasini böre yeb ketdi." O'chki ana ballarning dardida ho'ng yig'ilgan beti uydan chiqibdi. Qar o'g'loq uningga agishib mengibdi. Tuyuqsiz o'chki ana xo'rak ovozni anglab qopdi. "Voy, daraxtning tubida totliq uxlayotgan kimdi?" Aslida atrofni zilzilga selib xo'rak tortquchi dallayliqi qeri böre ekan. U olti o'g'loqni yalmayotgandan keyin o'ngisiga yetib uyquga ketgan ekan. Uning xo'rgining kuchidan daraxt shoxlari metrlab turg'idek. O'chki ana yaqin kelib börega sapsilib qarasa, uning to'mpaygan qo'rsqida bir narsa metrlab turg'idek. "Voy xudoyim-ay, böre yevatgan bolalarim tig'i tirikmidi nima?" deb o'ylabdi o'chki. U qari o'g'loqqa debdi: "Balam,
tez uyga berib, qaychi va yip-yangi olib kelam. Ma'qul opa. Qari o'g'loq yugurib berib uydan qaycha va yip-yangi elib kelibdi. O'chik ana qaychi bilan vahshiy bo'rining qo'rsqini asraq yirgan ekan, bir o'g'loq beshini chiqaribdi. U davomli yerib ekan, alt o'g'loqning hammasi sog'-salomat sakrab chiqibdi. Bo'ri degan abloq bak och ko'z bo'lg'achqa o'g'loqlarni butun yutib etgan ekan. O mahballarini tirik bet qayta ko'rgan o'chik ana xushalliqida yig'ilib yetibdi. O'g'loqlar suyimlik anasining quchoqlab olib suyib ketibdi. Qin-qinig'i patmay sakrashibdi. Chaqqan berib tosh tepib kelinglar bolalarım. Bu abloq uyg'onmasda qo'rsqini tosh bilan to'shqizib deylik. Debdi o'chik ana. Yetti o'g'loq hash-pash degicha yo'g'on toshlarni olib kelib bo'rining qo'rsqini to'shqizib etibdi. O'chik ana bo'rining qo'rsqini tikib qo'yibdi. Bir vaqtda uyqusi qangan bo'ri o'rnidan turibdi. Uning ashqaznida g'ishli tosh bo'lg'achqa usab og'zi qurib ketgan ekan. Bo'ri suv ichkili daryo bo'yiga mengibdi. Biroq u daldangshib mongan chaqda qo'rsqidagi toshlar bir-biriga urilib sharaqlab ketibdi. Bo'ri mundaq deb voysabdi. Qo'rsqim sharaqlaydi, ichimdagi nimadu? O'g'loq yedim deb yursam, yeginim qish toshgan-ku. Bo'ri bir muncha jafoda daryo bo'yiga berib suv ichkili engishmoqchi bo'ldi. Lekin qo'rsqi bak eg'irlab ketgachga egilolmay qoldi va o'zini boshqara olmay daryoga po'ltoqda tushib ketibdi. Bo'ri varqirashga ulgurolmay qoldi. Suv ichida bir necha qitim po'ltoqlab, ondan daryoning tagiga cho'kib ketib, tunjiqib o'libdi. Daraxtlarning kayniga mukib olgan o'chik ana va o'g'loqlar chiqib, bo'rining mushundaq oqibatga qolganligini ko'ribdi va ixtiyorsiz tantana qilishibdi. Sen abloqqa toza xo'p bo'ldi. Biz endi talada xotirjam o'ynay oladigan bo'ldik. Sho'x o'mak o'g'loqlar onasining atrofiga o'lishib naqshi aytibdi, usul o'ynabdi. Ular bo'rining o'zlarini olishidan anish qilmaydigan bo'ldi. O'chki ana bolalarni boshlab xushal holda uyga qaytibdi. Shuningdan tartib ular tinch, baxtli turmush kechiribdi. O'maqlarim, bu chechakni yoqtirdinglarmi? Bizmi bu yetti o'g'loqning aqlliligini, o'chki ananing tadbirligini o'zimizga ulgu qilib, atrofimizdagi aldamchi, ablah bo'riga o'xshash kishilarga ishni xalaqancha ichib bermaylik. Ularning shirin shikar, tatli gaplariga aldanmay, o'zimizni qo'g'dashni o'rganaylikmi? Men ishonaman, mening o'maqlarim cho'qim qalalaydi. Kech bo'lib ketibdi, amiz bugun baldur uxlanglar. Tatli tushlar sizlarga amra bo'lsin.